O'lim haqida nogahon gapirsa tillar, qo'rquvdan titraydi bu gumroh dillar, so'ramasdan o'tmoqda qanchalar yillar. O'lim xayol emas, eru haqiqat. Ajal kelsa demaydi u yosh, bu qari. O'limni totguvchi tirik jon bari, o'limga yaqinimiz ulg'aygan sari. O'lim xayol emas, eru haqiqat. Soatlab seriallarni ko'z uzmay ko'rib, ibodatlar qildikmi Allohdan qo'rqib? Bilaman, ushbu gapim tushmaydi yoqib. O'lim xayol emas, eru haqiqat. Peshonaga bitilganin bilolmas hech kim. Yashaymiz taqdirga bo'yin egib jim. Tillar ham bu borada deyolmas lom lim. O'lim xayol emas, eru haqiqat. Ajal kelib qolsa qamchisin o'ynab, aytolmaslar ba'zilar tavhidni qiynab. Bosaylik bizlar endi qadamni o'ylab. O'lim xayol emas, erur haqiqat. Tog'larchalik mol to'plab qoldiramiz ko'p. Dunyo deb oxiratni kuydiramiz-ku. Keladi kun, ushbu gapim so'ydiramiz-ku. O'lim xayol emas, erur haqiqat. Yo'l tugab boryapti, chopa olmadim. Ajal darchasini yopa olmadim. Varaqlab varaqlab yil taqvimini, janoza yo'q kunni topa olmadim. Shaytoni qulog'imga bog'ladi tugun. Ajal uzoqda deb ta'zirin yedim. Janozam o'qib ketishdi bugun. Men ertaga tavba qilmoqchi edim.